Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahman. Ve men edde fihi farizatan kana kemen edde 70 farizatan. Kim ki Ramazan ayda bitta farzni ado etsa boshqa oylardagi 70 ta farzni ado etganning savobini oladi deyaptilar. Bir kunda 5 mahal namozni ado etsangiz, demak 5 ni 7 ga ko'paytiring. Ana shuncha namozni ado etganda savobini olaverasiz inshaalloh. Shuning uchun ba'zi bir qoralamaymiz, lekin shart-sharoitdan kelib chiqib namoz o'qimasdan yurganlar bo'ladigan bo'lsa, Ramazon oyi endi shaytonlar kishanlangan paytda, shahvatlar sindirilgan paytida ularning ham iymoni quvvatga kelib, himmati oshib, g'ayrati ziyoda bo'lib, keyin endi hech bo'lmasa shu Ramazon oyida 5 mahal namozni o'qib yuboray desa, mabodo o'qib boshlab yuborsa, shuni inshaalloh har bir farz namozi, har bir farz amali boshqa oylardagi 70 ta farz amalni savobini keltiradi. Savobini keltiradi degani o'rniga o'tadi degani emas. Yana ba'zi bir tijoratchilarimiz bordi, ja tadbirkor. 70 tasini o'rniga o'tar ekan desa, bir oyda o'qisam faroncha bo'ladigan hisob kitobini chiqarib turib, ha, bo'ldi, tamam, bir yilligini ado etdim deb qo'yadi-da. Bunaqa bilan bo'lmaydi. Savobi beriladi deyilyapti bu yerda. Savobi o'rniga o'tmaydi. Ya'ni uni soqit qilmaydi. Savob beriladi xolos. Shuning uchun mana bu oyda ko'proq farz ibodatlarga ham berilish kerakki, boshqa oylardagi 70 ta farzni ado etganning savobi bor. Mana shuning uchun bizning xalqimiz Ramazon oyiga zakot berishni ham muvofiqlashtirgan. Zakot farz. Farz. Shu farzni bir marta ado etsa, masalan, kimdadir bittagina zakot berishga qudrati bor. Nisobi bittada. Bitta bera oladi. 70 marta zakot berganning savobini olaveradi inshaalloh. Boshqa farz ibodatlar ham xuddi shunday.